Men uchun dunyoda eng achinarli holat yoki manzara bu oyog'ida tura olmaydigan mast otaning yonidagi o'spirin o'g'li goh yiqilib, goh yelkalab, goh yig'lab, uyalib sudrab uyiga olib ketayotganidir. Taklif bilan bir to'yga bordim. To'yxonada sharob shinavandalari juda ko'p ekan. 9-10 yoshlardagi bir bola aroq quyib uzatayotgan odamni bilagiga osilib, nimalardir deyayotganini ko'rib qoldim. Odamlar uni turtib, siltalab haydayotganiga ko'zim tushib qoldi. Oxiri men uni yonimga chaqirib, "Nima deyapsan, bolam?" dedim. U esa, "Amakijon, iltimos ayting, dadamga ichirishmasin" deb yig'lab yubordi. Dunyo ko'zimga qorong'u bo'lib ketdi. Xullas, to'y ham tatimadi. Beadab denglar, bexos, mayliga kechirmanglar. Amakilar, iltimos, dadamga ichirmanglar. Yotib olsalar netaman, o'lib qolsalar netaman. Haydamanglar, ketaman, dadamga ichirmanglar. Boshlarga otmang g'amni, zahar qilmang xushdamni. Uradilar onamni, dadamga ichirmanglar. Dadamga ichirmanglar. Dunyo keragim, davlat shohim bilagim. Mazasi yo'q yuragim, dadamga ichirmanglar. Dadamga ichirmanglar. Qanday dadam bor edi, bir so'zimga zor edi. Umrini aroq yedi, dadamga ichirmanglar. Yo o'ch bormi bizlardan, o'tinaman sizlardan. Uyalyapman do'stlardan, dadamga ichirmanglar. Cho'qir kalhatlar, dadamga ichirmanglar. Uxlayman alam bilan, dilimda yaram bilan. To'p o'ynay dadam bilan, dadamga ichirmanglar. Ko'taraman bosh zo'rg'a, tiriklay kirdim go'rga. Aylandilar may xo'rga, dadamga ichirmanglar. Qanday dadam bor edi,